Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva направления sida yuradigan рейсовый avtobus xizmati. Aziz vatandoshlar, ishonchli nomerlarni ekranlarga qo'yib qo'yganmiz. Avtobuslarimiz o'ta zamonbop. 3 ta monitori, зарядное устройство, видеонаблюдение, issiq suv, sovuq suv pulli hamda hojatxonalarigacha mavjud. Aziz vatandoshlar, самый главный, по местам, по билету, avtovokzaldan avtovokzalgacha yuradi. Aziz vatandoshlar, tanlovda adashmaymiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaveramiz. Dokumentingizda muammo bo'ladigan bo'lsa, xijolat bo'lmang. Telefon qilaverasiz, sizni ham olib ketamiz. Без запрет, без депорт. Jigar, лайк, подписка, kommentariyani esdan chiqarmaymiz. Videoda поделиться qilamiz musofirda yurganlarga. Mana akamiz ham ketyapti. По местам, по билету. Bilet oldingiz, to'g'rimi? Avtovokzalga keldingiz, o'tirdingiz o'rindig'ingizga, to'g'rimi? Shunday. Shef, sizni biletingiz bormi? Biletingizni ko'rsatib yuborasizmi? Aziz vatandoshlar, чтобы ishonchli bo'lishligi uchun. Onlaynmi sizniki? Kimda qog'oz bilet bor? Hamma bilet bilanmi, akalar? Mana. Hamma joy joyiga o'tirganmi? По местам. Onlayn, offlayn tartibida biletlarni olsanglar bo'ladi. Aziz vatandoshlar, telefon qilaverasizlar, sizlar esa Allohga omonatsizlar. Yaxshi yetib olinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat.